تخمیناً بر نانومتر اطرافته داره، یا این نشینه یا کنه تخته داره. چون علاوه مالیکولارن اولچمه دمی 3 نانومتر اطرافته بولاده. دمی مالیکولار به نسبت کوتاه نمی گه چونکه مالیکولار اطرافنده حاصل بولاده. من مثلا معمولا بزر وقتی رو تحت مورد تصور کرده ایم بزر من به ردش دیگرده نمه دیگرده؟ ردش یعنی مرکز یاد رو در اونو این چکته قسمی که چه بودی هم مسافت سه اونو ردش دیگرده وقتی رو تحت مورد تصور کرده ایم بزر که یه ایکینچی وقتی رو تحت مورد برم باقلا نده ایم بزر بله من مرکتم که چه بودیم من چه نصر باقزونگی دیگرده دمی وادرود وارد می‌کنم وادرود وارد می‌کنم اما خونده باق لرده من شدی چیزیم ماسکسیم یه چیز دمی وام خر بیت من وارد می‌کنم ماسکار اوزن اول چهام باه چون آلمان دمی مامنیم اول چهام باه دمی مالیکولار اول چهام فقط بولیشی سبب وارد می‌کنم برای یکی از اون دارد وارد می‌کنم بریک کردن دمی مالیکولار اول چهامیم آدم اول چهامیم نبوده فقط بولاده اند ماسکسی که مختل دمیم بوزی آتمن ماسکس بولیش ممکن خب ابسولوت باشه چه معنی هم بار خب نسبی نسبی آتم که این آتم مالی هر مستسی هم بوره این خنقه مستسی بار مالی هر مستسی و ارتجه نسبی آتم مستر هنه اونها بده خب مالیکولار مسس فرق داره. مالیکولار مسس یا ابسولوت مسس باشه میگه که نسبی مالیکولار مسس و مالیار مسس بوده. این یه چند مدار بود کورنیش داره با. خب این در ابسولوت مسس دیگه نه هم چی نامس. ابسولوت مسس دیگه نه بیت دانه آتوم یا که بیت دانه مالیکولاره مثلا دانه لر هر بیتاس مسس رو بود جسم نمه بولده بود؟ ابسولوت مسس دیگرده مثلا بیت دانه از اون مسس یعنی هر بیت دانه از اون مسس رو بود جسم لیکن با خیمه دیده کچیک کورنشگی بولد مثلا خب کیسه رو تکیر بیت دانه آتوم سکسه پراتونو بار سکسه نیترونو بار 26 و 56 10 درجه یونیت تخمینا شده بار کلی بار یا که اولی رو 12 6 پراتونو بار 6 نیترونو بار خب 19 و 93 10 درجه یونیت 27 کلی بار نمی بو بیت دانه کسا رو در دانه مستسی بو بیت دانه اولی رو آتومن مستسی بو ادما دیلده ابسولوت مستسی دیلده بو ko'rinishdagi massa ishlashga noqulay hisob kitobga noqulay bo'lganligi uchun bundan biz nima qilishimiz kerak qutulishimiz kerak avogadro qonuni yaratilgandan keyin bunaqa noqulayliklardan qutuladigan bo'ldik chunki avogadro qonunidan keyin bizada nima kelib chiqdi mo'l tushunchasi paydo bo'ldi hop bir mo'l nechiga teng shuncha zarrachani anglatadi to'g'rimi endi hop nisbiy atom massa haqida gaplashamiz hayotda nisbiy tushunchalar ko'p nima degani nisbiy degani kim aytadi bir narsani ikkinchi bir narsaga nisbatan olsam bu holat qanaqa holat hisoblanadi nisbiy holat degani tushunarlimi masalan dodasi 80 kilo نوارسی یکی رو مکیل آقا نمه بولده؟ دادست نوارسی در نیچی مرتفت ده؟ تور مرتفت ده تورم؟ تور مرتفت ده بگم چی؟ دادست در نیچی عقل مساسه تور دو باسم بره نوارسی نیچی بر دو باره چون آقا این ده دیمه من به سال بدن کتولش کتولک کرد من نیچی عقل مساسه گو چون گریم اونی اینجور من به ایتالون یعنی او چون بلگی سفت ده من به مرسنه، من اولو رو کنه، افتایی به مرسنه اون اکیدن بر قسمه آبنه هنه قسمه آبنه که؟ اون اکیدن بر قسمه بول بارسن یه چی چقدر؟
بر 66 10 درجه منی 27 کیلوگرم حاصل بولادی. تونالم؟ خب، بو نرسیه 1 massa atom nima deyiladi? Birligi deyiladi. Endi kislorodga o'zini absolyut massasini mashinga bo'lsa, kislorodni nisbiy atom massasi hosil bo'ladi. Nisbiy atom massasini A harfi bilan belgilayman. A atom massasini bildiradi, E nisbiy relativ degani. Mana kislorodni nisbat mashon oldin keltirib chiqaramiz hozir. Ya'ni 26 yu 56 10 darajasi minus 27 bo'laman 1.66 10 darajasi minus 27 degan. Ko'paytma bo'lganidagi bir xil sonlar nima qiladi? Qisqara. Namunamingda bo'lsa 16 min a 1. Hozir bu yerga qiymat chegirmani bildiradi. Nima bildiradi mashinasi? Demak, kislorodni bitta donasini massasi, ya'ni absolyut massasi 1 min a bilan necha marta ko'rdi? Demak, birdan 16 marta katta bo'lgandan keyin 16 chiqadi javob, to'g'rimi? Demak, 16 min a 1. Yoki boshqacha aytadigan bo'lsam, kislorod elementi atomining massasi, ya'ni absolyut massasi uglerod 12 izotopini, 12 dan bir qismi, ya'ni man bilmayapti deyapti. O'shandan necha marta og'ir? 16 marta og'ir. Temir atomining massasi necha marta og'ir? Mashinadan necha marta og'ir temir atomining massasi? 56 marta og'ir. Alyuminiyning necha marta og'ir? 27 marta. Azotniki necha marta og'ir? Tushundinglar, haqiqatdan kelib chiqqan davriy sistemaning nisbiy atom massasi. Xo'p, kiring. O'rtacha nisbiy atom massasi. Biz sizlar bilan izotop tushunchasini o'tganmiz. Nima izotop? Bir elementni massasi qanday bo'lishi nima deyiladi? Izotopiya deyiladi. To'g'ri masalan, xo'p. Kali 39, argon, kali 40. Demak, 19 bir xil element massalari har xil. Lekin ularni tabiatda tarqalish miqdori har xil. Masalan, 39 dan ko'proq tarqalgan tabiatda. 40 dan kamroq tarqalgan. Tushundingizmi? Masalan aytadi, atirgulni qizil rangi bor. Masalan, tasavvur faqat 2 xil rangi bor, oq rangi bor. Qaysi biri ko'p tarqalgan? Qizil rang ko'p tarqalgan, lekin ikkalovi ham atirgul, to'g'rimi? Atir roza ikkalovi ham. Demak, bularning har bittasini tarqalish foizi bor. Masalan, tasavvur qilaylik. Mana bundan 90% tarqalgan bo'lsa, tabiiy. Ya'ni tabiatdagi barcha shariy atomlarning 90%ini qaysi atom tashkil qiladi? 39 atomni tashkil qiladi. Qolgan 10%ini tasavvur qilib 40 tashkil qilsin. Endi davriy sistemada nisbiy atom masalan ko'rsanglar, masalan 63.45 proton soni unaqa bo'lmaydi, butunlik yoki neytron soni unaqa bo'lmaydi, qayerdan kelib chiqqan desa, bu davriy sistemada keltirilgan o'rtacha nisbiy atom massasi hisoblanadi. Nima hisoblanar ekan? O'rtacha nisbiy atom massasi. Chunki izotoplarni man anaqa ulushlari ko'paytmasdan yig'ilsa iborat bo'ladi. Buni topish uchun, demak, 39 dan necha foiz bor? 90% bor. 40 dan necha foiz bor? 10% bor. 20 foiz barmi? Qadami necha foiz bo'ladi? 100% bo'ladi. O'shanda bizada o'rtacha shakka qo'yaman tepasiga. O'rtacha nisbiy atom massa hosil bo'ladi. Ma'lumotlarni ko'paytirsam 3510 bo'ladi. 500 ga bo'lib olaman. 35 1. Ma'lumotlarni ko'paytirsam, demak, ma'lumotlarni qisqartsa pastga qoladi. 40 10 ga bo'lsa necha chiqadi? 4. 35 1 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsam, o'rtacha nisbiy atom massasi necha bo'ladi? 39 1 mi? A bəli, davriy sistemada o'sha narsa keltiriladi. Mayli, buni hozirga taxmin qildim. O'z xayolidan kelib chiqqan, o'rtacha nisbiy atom massasi qanaqa topiladi degan ma'noda. Endi masalani o'sha DTN savollari yoki boshqa test masala kitobchalari bilan teskari masalasini ham berishim mumkin. Aytadi. Kali deydi, mana bu ikkinchi qismiga o'tamiz. Kali 39 uchun deydi tabiatda deydi. Kali 40
هر کچی دیده هم ایتلاده مثلا شرط بوده او که یه میزه که معنی بیرد پاید او تو کزو بر م ا ب دیده هر بزه نیچ فایزدان تر خالی گرد بزه این نبوده من ایتلاده بودم تو خودی من به قیمت در معنی بودم برای تاب شمس گرد 90 بوده اونده نقرمز کلتره چخد هم بزه اونی چون ortaga qo'llab olki, kak diagonalni o'z nomini qamasiz. Endi o'zimizga nom qo'yib olganmiz. Diagonal aytdi deydi. Uni muallif mavjud nomi bor, u deb ko'rsatildi. Xo'p. Qaraydi, 39 40 o'rtaga nech qo'yaman? 39. O'rtachasini qo'yaman. 39 u 1 ni qo'yaman mana. Ko'rdinglar? Buni qoidasi bor. Mana shu diagonalni o'rtaga qo'yish qoidasi bor. Qana qoidasi bor? O'rtadagi qiymat qaysi biridan bir katta bo'lsa, qaysi biridan bir kichik bo'lsa, mana shu ikkala sonni o'rtasida tursin. Tushundinglarmi? Qanaqa qilib turish kerak? Shu ikkala qiymatni o'rtasida joylashish kerak. Endi ayaraman. Kres qilib mana bu x ko'rinishda aytar. 49 ni bilaysan? 0 9 39 ni 39 aytsan? Xo'p. Buni 0 larni qisqartirib yuborsam bo'ladi, to'g'ri? Ikkala o'rniga bir xil qaraydi. Demak 9 ga 1 nisbat. Bu degani qo'shsam nechchi bo'ladi? 10 qism bo'ladi, to'g'rimi? Demak 100% bo'ladi, o'pishing. 110 ga bo'laman. Demak har bitta qismga nechidan kelib kelyapti? 10 dan degan 10 ni 1 ga ko'paytiraman. 10% 10 ni 9 ga ko'paytiraman. 90% qana. Demak masalan jihatdan 39 da turib, qaryapti 90% dan qolgan. Mana masalan jihatdan 40 da turib 10% tarqalgan. Mana bu teskarisini topdim. Tushundinglarmi? Demak, ma'lumot berib, o'rtacha so'rsa, mana bu usuldan foydalanamiz. O'rtacha deb turib, foiz so'rsa, ikkinchi usuldan foydalanamiz. Yozib olinglar. Voya yozganimdan tashqari, atom analoglari degan tushuncha bor bizda. Mana bizlar ishni elektrda, mana masalasidagi magniyni nisbatan masalasini hisoblayman. Uni 4 ta atrofidagi element nisbatan masalasidan foydalanamiz. Tasavvur qilamiz. Xo'p, pastdagi ruchka oling. Qattiqroq san yaxshi bo'ladi. Xo'p. Mana mana davriy tizim. Hamtani qaysi element turibdi deyman? Magniy turibdi deylik. Tepasida qaysi element bor? Beringlar, yonida natri, o'ng tarafdachi? Alyuminiy. Mana pastdachi? Kalsiy. Hop, sizlar doktorga mana shifokorga keldingiz, to'g'ri bechasi vrachga borsangiz, ko'ringan biror deb aytdi. Terapiya shunday kardiolog bilan boshlanadi. Retsept yozilgan paytida dorini, lekin dori davolovchi. Bechani yozadi, o'shanda biror bir dori yozsa topa olmasangiz, hamma ham o'zingiz bilasiz bilasiz. Qo'shchida analoglar bor dedi. Analoglar degani o'sha shu funksiyani bajara beradigan boshqa dorilar ham bor dedi. Tushundinglarmi? Xo'p, qaranglar. Natriyni massasini yozaman 23. Xo'p, 23. Mana yaqinlab yaqinlab yozaman. Beringlarki 9 o'zi yaqinlamasdan shunday yozish kerak. Xo'p, alyuminiy 27, kalsiyniki 40. Endi magniyni o'rtacha nisbatan massasini topamiz. Xo'p, magniyni topish uchun 9, 23, 40, 27 larni nima qilamiz? Bir-biriga qo'shib chiqamiz. Keyin nechiga bo'lib olamiz? 4 ga, chunki 4 ta element bor. Tushundingizmi? 4 bor. Ma'lumizda 32, to'g'rimi? 72, 27 ni qo'shsak 99. Bo'lib olsam 24 bo'lsa 75. Mana yaxlitlab olganim uchun, ko'p narsa yaxlitlab olganim uchun mana bir o'ttiroq qiymat chiqishi mumkin. Tushunarlimi? Demak, shunaqa qilib ham mana bu elementni nisbatan masalasi nima qilish mumkin? Topish mumkin. Mendeleyev o'zining ishlarida mana shunaqa narsalar, elementlarni taxmin qilganmi? Mana masalalar, mana oldindan boshlab qilganmi? Mana shu usuldan nima qilgan? Foydalangan. Tushundinglar?
کودکی از کلیه شما پایده بوده اصلا هر قدر سال در اطلاع بوده در هر قدر سان توسه چون تاکشون بود 8 سال دیگه چون اگر پایده بوده چون در پایده در اطلاع یعنی قطع دیگه نیتیم مثل تاکشون کن قطع چه نسبت مثلسانه تاکرش میکن بوده یاد یاده خب ملیار مسئله تو من مخصوصا مالکیار مسئله هستی مالکیار مسئله نهاری که یه ملیار مسئله بودن است ملیار مسئله ولی یه کی چی بودن هم عقل چون هم مالکیار چون این مالکیار مسئله یعنی باید تو مالکیار افسریت مسئله دیگه سوژه رو میگه مالکیار مسئله دیگه سوژه مخصوص ممکن یتیش ممکن خب مثلا CO2 خیش مالیکول کربن‌دایی‌اکسید ماده است نه؟ بیتن آن مالیکول است نیاز دارم. درست؟ سر آن که بیتن آن نمی‌ماسن نیاز دارم. مالیکول است نیاز دارم. خب، بله. اصل این ماسه سر بزرگی دیگر مثلا M نول دیده. کربن است. اینگی دیده. یاد من کرد که M نول دیگر نازلش می‌کنه. خب، بزرگ برای آسیب دیده من یک مدت. خب، بله که بیتو دانه کرده تنگ داریم مالیکول است ماست است یعنی افسر ماست است خب 73 بوتون نوتر 10 درجه است مینوس 27 کیلوگرم درجه اون مالیکول ماست است یعنی افسر ماست است این بودن من نسبی مالیکولیار ماست است نمی کنم شما دانه کیلوگرم چکار می کنم مثلا اون یوتیوب نمی کنم بیلوگرم قیمت بر مسافت مریگیه، بول وارم کوپای کوپایان چون بر سال دارم اغلب سخار بیدار. معمولا میگی بول سه، کرکتور سال. یعنی من اصلا بیت مسافت بر من اغلب نیست من آورد کرکتور وارد آورد کرکتور نه آورد. یعنی نسبی مالیکول نسبی بر من سه نسبی مالیکول چیزی که دیگه دارم نسبی میاد نسبی مالیکولیار ماست. بیت داده مالیم داریم مسیسیم داریم. این ده بسه یاد هم زد. سوال بدن باشیم داری. کرکتور ویاب کرکتور ویاب کرکتور. دارم فقط نمیتونم من اول نمیتونم من بلده گرم فقسم مول. وای بیکار گیر من اولیت رو خانم اولیت میگم نه که چوش اولیت رو سوانا خواهده گفره بود کنم. یو. نمید. بیت داده من داریم. بیت یک قدانه کرده من دنگ داریم من یک بلاسته مسته است اما همه نیش قدانه آلته بطن نور اکی اون درجه از یک مشته من یک بلانه مسته است فرق دوره گمده بسی من یک بلانه مسته بلن بلانه مسته بلن فرقه با دمیم همه یک قدانه است یک قدانه من بطا قابکه من بطا قابسه با من خیلی بسیخ نمیم خوشه ایچی که آلته بطن نوری که اون سیگر مشته من سا کربن‌دان گرید مالیکولاسنه سویادن. اوشان ده، بونو مسیر تراز و تارسن، بون مسیر نمادیل ده، مالیا مسیر. یا خاص مامو نمادیل بوده. بر مول. اگر بر مول مادن مسیر سنا خوابی دیگه مثلا بو خانه کا مسیر دیل ده، مالیا مسیر دیل ده. اگر بیت دادن مالیکولا مسیر سنا بشه بون نسبی مالیکولا مسیر. من سوژه بود کنم. اینه که بیت دادن مالیکولا این مستثنی کار داریم فقط بنایه نسبت آلی گردیگه بر مستثنی کار داریگه نسبتاً آلی گردیگه چنچون نسبی دیگه نسبی مالیکولیار مستث برمیگی بنا نمه مستث آتر برمیگی ده مالیار مستث چه برمول آلتونت نوری که 10 درجه سیگر ما روشته مالیکولانی مسته است خیلی بر مالیکولانی مالیکولانی مسته است مثلا چیه تو داده ماده نیم مالیار مسته است چون چه مالیکولی ها گرد نکیم ماده نمه اقلا دوست است حاصل و داده تو رو مالیکولانی مسته است مالیار مسته مالیار مسته خب فرلیگه برم تقسیم مول یعنی بر مول نیچه گرم کلیشنه بگرم بر مول نیچه گرم
kelishi nima qiladi? Shunda, demak, molekulyar massadagi molekula soni bilan molekulyar massadagi molekula soni nechchi martaga farq qilar ekan? 6.23 martaga farq qiladi. Tushundingmi? Shuning uchun mana bitta molekulani bildirsa, mana bu 6.23 ta molekulani massasini bildiradi. Xuddi shunaqa atomda ham bitta dona atomni massasi uni nisbiy atom yoki absolyut massadan boshqa. Uni berilgan absolyut massasini o'xshatib, bir marta nisbatan olsam, bitta donasini nisbiy atom massasi deb chiqadi. 16 teng bo'ladi 56, alyuminiy 27 deb iboradi. To'g'rimi? Endi anta o'sha masalan alyuminiyni 6.23 ta atomini bitta joyga yig'sam, alyuminiyni nimasi deyiladi? Molekulyar massasi birlik qiymati qanaqa bo'ladi? 27 gram taqsim mol bo'ladi. Tushundingizmi? Alyuminiy nisbiy atom massasi nechchisi? 27 massa atom birligi deymizda. Molekulyar massasi nechchisi? 27 gram taqsim mol deymizda. Tushunarli? Demak, nisbiy atom massasi bitta dona alyuminiy atomiga taalluqli bo'ladi. Molekulyar massasi 6.23 ta alyuminiy atomiga taalluqli bo'ladi. Yozmalayman. Qaranglar. Demak, nisbiy atom massasi topish uchun absolyut massani nimaga bo'ldim? 1 ma a'ga bo'ldim. To'g'rimi? Mana bu tegin ish bilan har doim 1. Har qanday son yoki ifodalardagida nechta turadi? 1. Agar kasr bo'lmasa. Demak, ko'pda n0ni topish uchun nima qilaman? Aytaman. Mana bu joyda buni demak, ko'paytiramiz. Demak, A R ko'paytirilgan 1 M A 1. Xuddi shunaqa M R M 0 taqsim nima? 1 massa atom birligi. Shu bilan M 0 topmoqchi bo'lsam, mana tegida nechta turadi? Mana bu nomiga ko'paytiraman. Xolasi endi molekulyar massa qo'ysanglar ham bo'ladi. Farq yo'q. Tushunarlimi? Ko'paytirilgan 1 M A B. Xo'p. Yana qana formulalardan foydalanamiz. Molekulyar massani boshqacha formuladan ham topish mumkin. Ya'ni modda massasini uni moliga bo'lsak, masalan, qaysi suv moddasining massasini suvning moliga bo'laman. Boshqa modda moliga bo'lsa, o'zining massasini o'zining moliga bo'laman. O'shanda uni nimasi kelib chiqadi? Molekulyar massasi kelib chiqadi. Xo'p, mana birligi gramda, mol birligi mol. O'shaning uchun mana birligi nimada chiqadi? Gram taqsim mol. Mana birligi buni 1 mol necha gram kelishini bildiradi. Tushunarli 18 gram mol desa 1 mol 18 gram, 100 gram mol desa 1 mol 100 gram, 300 gram mol desa 1 mol 300 gram. 1 mol nechta qancha garacha bo'ladi? 6.02 10^23. Shunchasi nimasi shuncha. Tushunarlimi? Xo'p. Endi shu yerdan massa topmoqchi bo'lsam nima qilaman? Molni molekulyar massaga ko'paytiraman. Mol topmoqchi bo'lsam massani molekulyar massaga bo'laman. Demak, mana bu xo'p, massani birligi gramda, mana birligi gram taqsim mol gram bilan gram sana nima qoladi javobi? Xo'p, mana buniki mol birligi ko'paytirilgan gram taqsim mol. Mol bilan mol massani birligi nima chiqadi? Gram chiqadi. Tushunali? Xo'p, mana bunaqa ifodalarda demak, masalan, xo'p, 12 barobar 36 taqsim 3 deyman. Demak, 36 3 bo'lsa nima chiqadi? 12. Shunda 36 topmoqchi bo'lsa nima qilaman? 12 ni 3 ga ko'paytiraman. 3 topmoqchi bo'lsa 36 bo'ladi. Yozib oling. Tushunchani bizda bar. Nima edi bizda bar? Atom massasi bir xil. Masalan, argon 40, kaliy 40, kalsiy 40. Endi hozir o'rgangan narsalarimiz ichida shularning nimalari bir xil? Demak, birinchi N0 bir xil. To'g'rimi? N0 nima edi? Absolyut massa. Uchovi uchun bir xil.
2x'i A'r 1 xil. Doğru mu? 4x'i 3x'i nima bir xil? Yana nima bir xil? Malyar masdar bir xil. Doğru mu? Demak 3 xil arti uchun izobarlar uchun bir uch bir-biriga nimaydi? Izobar. Izobarda shular nima bo'ladi? Bir xil bo'ladi. To'g'rimi? Masalasi bir xil bo'lgandan keyin qolgan 3 3 uchta masalasi bir xil bo'ladi. Endi mana qayga berishim mumkin? Magnet x x masalasida keyin temir x. Buni bir-biriga nima hisoblanadi? Izobar. Bak, demek bu da uçun ha? İkkala izabar bölgen uçun. Mahmuda ne bölgede? Torlülü'yü bölgede. Doğru mu? İzabar bölgen merkezi, masas noktada bölgen merkezi, maşalara yapın bölgede. Berfa bölgede. Hop, mahmuda onu yerler bir şey mi koy? Protonlara neytron yanılgısı, berfa bir şey mi koy? Mahmuda yiyen üçü mahmuda. Proton neytron yanılgısı, berfa bir şey mi koy? Hop, şimdi. Başka bir anakan yapı yırtırsın bu kuru. Hop. Krom x temir x. Bu ne yapı bölge? İzler bar. Demek ki memnun hansı kuru uçuna? Şimdi de iki tane tuhaf yırtırsın. Tavuk kuru bölge. Göz var ya. Demek bize bir m a bir işimizden bu kuru bir uglerot bir de gidi işimizden bugün kunda ama bir u deyiladi ham bo'ladi. Shunaqa yoziladi bo'ldi. Nuqta ma'lum bo'lgan qo'yamiz. Masalan, birlik bilan har uni birlik bo'lsa nima ekanini qarab o'qib yurmaydi. Tushunarlimi? Ma'nosi bir xil. Xo'p. Endi tasavvur qilamiz. Kalsiy massasi qatmaydi, yo'q yozdi. Biroq massasi 80. Nima tushundik qaragan payt? Fraza tushungan narsamiz nima bo'ldi? Ikki barobar katta. To'g'ri to'g'ri. Demak, nima ikki barobar katta? Qaysi massasi? Atom massasi. To'g'ri to'g'ri. Demak, m nol mamniki. Biroq 80, to'g'rimi? Faqat m nol kalsiy. Nechiga necha nisbat? 2 ga 1. Nisba, ya'ni bu absolyut massasi, bu absolyut massasi 2 marta katta bo'ladi. To'g'rimi? Hop, endi yana nimasi 2 marta katta? A, R, Brom, 80, A, R, Kasi, 40. Bu ham 2 ga 1 nisbatda bo'ladi. Yoki malyar massa, Brom, 80, malyar massa, Kasi, 40, bu ham 2 ga 1 nisbatda bo'ladi. Ya'ni buni massasi va massasi 2 marta katta bo'ladi. Yozib olinglar. XO3 H2 XO nimaga? Chunki kislorod. Demak, faqat qaysi element bilan farq qilib turibdi? Kislorod bilan farq qilib. Agar boshqacharoq tushuntiradigan bo'lsam, H2XO4dan ayirib tashlayman, H2X o'chi. Faqat nima qoladi? Bitta kislorod atomi qoladi. Demak, bularni molekulyar massalari farqi mana bu uchta qoladi. 16 m a 1. To'g'rimi? Keyin, hop. Absolyut massalar farqi 16. Yana nima farqi bor? Molekulyar massalar farqi 16 gram. Tushunarlimi? Hop, endi boshqa javob beraman. Qarayman. X 2 O 3 bilan X 2 S 3. 2 kiloni bizga mana shu uchta massasini farqini topishimiz kerak. Qanday topamiz? Bunda ham nimalar bir xil? X elementi bir xil. Turi ham bir xil, soni ham bir xil. To'g'rimi? Nima aytib tashlayman? X 2 S 3, to'g'rimi? Buning ma'nosi 2x plus 96 degan. Ayrima 2x plus 48 ma'lumlanmadimi?
98 aytsam 48 birlikka farq qiladi. Uchalar kattali ham ikkiga farq qiladi. 48 birlikka farq qiladi. Endi x h s o 4 bilan x s o 3. Hop. X h s o 4 2 bilan x s o 3. Qana farq qiladi? 34 ga. 34. Nimaga 34 ga farq qiladi? 32 degani, mana 32 degani, mana 80 nechchi birlikka farq qilarkan? 114 birlikka farq qiladi. Mana mantiqli savol. Ko'rdinglarmi? Bunaqa savol hali ko'rmagan bo'lishinglar mumkin. Yozib olinglar.